assalomu alaykum man mavlon yosim bugun shanba kuni zo'din keyin to'rlarni bir chorlab chiqib dunyo uyg'ur ayollar birligi raisi singlim risolat qahramonning bolalarni tarbiyalash to'g'riliq so'za so'zli tarbiyalash to'g'riliq so'zini anglab qoldim amiliyatda singlim risolatni bu 5 minut 5 sekundlik so'zlagan notqi hozirgi uyg'urlarni so'zlayotgan notqlarnin ichidagi eng muhimi tarixiy va amiliy ahmeti ang chunqur uyg'urlarning kundulik turmishi bilan munosabatli va uyg'urlarning taqdirini yozadigan notq ekan onmag'anlar cho'qib onglab chiqinglar balki nurg'un uyg'urlar manga o'xshash bu notqni onglamagan yoki e'tibor bermagan bo'lishi mumkin Mə man imanki bugun angladim bir ishni mukammallik va nuqsonsizlik bo'lishi muhim emas shu ishni qilish uchun ilib borgan har bir kundulik tirishchonlik muhim har kuniki tirishchonlik bizning taqdirimizni o'zgartirdi singlim risolatni bu choqirqi bizning taqdirimizni o'zgartiradigan eng muhim amiliy chora tadbiri biz bir әң muyum әмелі, chora тәдбіріні bizni алдымызға tashlabdi lekin buib boqsa bundoq muyum choqiriq ovozi biznin qulqimizda parsda өте au degan gap bizni uyg'urlarda nurg'in yaxshi narsa biznin qulqimizda o'tmaydi man dünyada hozir dunyoda torqilib yurgan choqiriq ovozlarni ichidagi eng ulug' ovoz biz uyğurların quluq keş şundaq uluq nərləri qəbul qıla alamdı. Ya qəbul qıla alamdı. Həmmənglər Sünglim risalətinin bu çaqırığını çoquq anlab çıxınlar. Şüncilik addı ekan, lakin məzmunu şüncilik çoğun qur ekan Əmili Əhmədi şüncilik yuxsaldı. Ya Sünglim risabət təşəbbüq qılğan naqş-ı ittish, şeir oxuş Қатарлық o'ynash qatorliq uyg'ur madaniatini aks etilgan faoliyat bu shundoq bir faoliyatni o'ttirib tashlabdi bizga uyg'ur bolalarining g'oyotiga sanoqsiz maslanga masallarni yeshidian diqtini qo'zg'aydigan uyg'ur madaniytini qon tomirga singdiradigan uyg'urlig'ini his qiladigan uyg'urligidan faxrlanbir fursatni yortiber qolmay Uyğurların taqdirini uyğur qalbida qızdıq qan oqadigan bir yurış biznin kelgisi əvladımızı təyyarlayıtdı. Bu bəhmə müym nədir? Sə bəhmə müymdə bir ağlanlar. Bu məşininə zadi hazır çoqu məməs məşinin qulluğumuz tərək idi. Biz hazır Xitaylar bilan elib gedib baran hayat mamat bu janglar naçı hər sahər səplər jangıb gedib barmız. Ләкин бу җанларнышда кайсы гәлбе калды, кайсы мәгълүп булды, без мо адл hükм чыгара алмыйбыз. Ләкин сыңлым рисалат йитәкчилигендә дөнья уйгыр аяллар берлеге илеп барган бу балаларның бу җан, бу балаларны тәрбиялаш җан безнең гәлбе калдымышка чукым капалат ярдүм булды. Ә бу шүнчлек безнең балаларнысын тәрбиялә тиккә келегезке g'arb dunyosida mundoq bir gap borhu odatimda angan ular munday deydi bolalarga bir narsa dab bersan unutib qoludi lekin bir narsa u'yrgatsang va so'z orqali urgatsang esida qoludiu deydi lekin san qilyotgan ishinga shu borni oralashtiriba tan qilsang u ishni u bola uygunib o'zining ishiga oylandiraolaydiu deydi shunsha g'arb dunyoda kichigdan tortib ota onalar bolalarni har qanday ishga aylandirdi dunyo uyg'ur ayollar birlashmasining qilayotgan ma ishi naq uyg'ur bolalarni uyg'ur mustaqil harakitiga uyg'ur milliy isiyotni qo'zg'ash harakitini o'zining vazifasi qilib ustiga ilish ilishni u'yrgutadigan eng muhim usul ekan bollar mushni qilish uchun mush برو مأوای لق استرالیا عادی لق باشم آش ایوگر مکتب اوقان بالا آش مکتب اوق چکب کین آش ایوگر لانم مدینت نی нурғу نی لق اکت اتاق نورو اینگز شیر لان میل چکب که او بالا آش نورو نسل بود که مشت تربیل است که بکن میوم بلانن که biz en ahirte mağlubiyet uçurayımız. Her kanda balı çempiyon buluşuna ardı kılıp. Doğru mu? Her kanda işte ben birinci olsam da biz mi kişiyimiz için daha çok boğaz. Ama Dünya Uyghur Ayalı'la birleşmesinin bu çakırkı balılarının bunda ardısını Uyghur Medine'de de İyir şeylerden bir alayda pürsetini yaratıp verirken. Bunlar agar bizni tarbiyalash ustulimizni bolalar qubul qilmasa biz bolalar qubul qildigan usul bilan ularni tarbiyalashimiz kerak o'zimizni ustulda joyili turi olmay shuning uchun man mana bu singlim risolatni bu chaqirqi naq bolalar qubul qiladigan va yaxshi ko'radigan usul bilan bolalarni tarbiyalaydigan yaxshi bir yo'l ishgan mana har qanday bolalar naqshu o'ynash ustul o'ynash shunaqa nur'i yosh bolalarni qiziqtug'ini buluvdi bolalar bizning harakatimizga qarab agishidi bizning so'zimizga maslahatimizga emas bu esimizdan chiqib ketmao' bolalar bizning harakatimiz qarab ular bir harakat qilishni xohlaydi mana bu bolalarga harakat qilishga yaxshi fursat yoritib berilgan naqsha akish ustul o'ynash rasm sijash to'p tepish she'r o'qish qatorli faoliyatlar bolalarni borliq esiyotni qizg'inligini ijodjonligini kulu kozgaydı ва hareketlendirdi. Ulanın ярамлык адам bulup çıkışa чоң rol oynaydı. Emeliyette mana hazır dünya uygulanan kuvvetken nurgun işlerden Muşu e, sınlım Risalet yetekçit ki dünya uygur ayalla kılık itbağa iş en mühim işke, en ahmetli işke, hem müslüman dikkatini biz uygurlarının seviyesini biz bir аң bağımı, seviye bağımı, bilim bağımı deyildiğini sınaydı. Müş işe dikkat versek, biz bir onglıq millet kirmiz ki. Eğer müş işe dikkat versek, biz bir ümit yok millet işken mi ki? İşkenliğimizi ispatlaymış ki. Ben sanırım Risalet yetekçiliğindeki Dünya Uyghur Ayalı'na birleşmesinin bu pahaliyetinin neticilik, muhabbetlik buluşuğa Çin kalbimden tüleymen ve dua qilimən. Ha, hə, bulanın o şey işlərin ilk kitabınığımı rəhmet edirəm.